Assalamu alaykum hörmətli televizor görgüçülər. Görüyotqanlar Uyğur radio televiziyasının Kəşf xəbərlər proqramısı. Bugünkü proqramımızda məşu bir həftə içində dünyanın hər qaysı yerlərində yüz bergan Uyğurlarga dair bir qism xəbərlər və dünya xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Mən Xumaray Bəxtiyar. Bu yıl Ramazan kirgandan başlap İstanbul ko'chalarida uchisiga oppoq kepallik kiygan va Xitoy jazo lagerlaridagi mahbuslarning kiyimini kiygan va bo'yniga Sharq Turkistonda izderaksiz g'oyib bo'lgan Uyg'ur qarindoshlarimizning suratini osgan. Putqollari og'ir temir keshallar bilan kishanlangan 2 yosh shu joydagi ommaning diqqatini tortdi. Bu muqaddas ayda pijig'im issiqda hardim taldim demay, vatandagi qarindoshlarimizning ovozini anglatishga tirishayotgan, shu mazlum xalqimiz uchun duo talab qilayotgan bu fidoilarimiz kimlar? Ularning bu fidokorligiga sabab bo'lgan omil zodi nima? Qinamsiz diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Assalomu alaykum aziz Sharq Turkistonlik musulmon qarindoshlarim. Hammanglarga Allohning go'zal salomlari va rahmati bo'lsin. Qarindoshlarim, biz chet ellarga chiqqandan buyon hozirga qadar Sharq Turkistondagi musulmonlarning huquqi uchun hech nima qilolmadik. O'zimizning tashkilotlardan, olimlardan umid tutib, ular bizni yetaklab cho'qim bular musulmonlarning huquqiga dedik, ammo hech nima ish qilolmadik. Shuning uchun biz Ihson qardoshim bilan Ramazon bo'yicha butun masjidlarda, odam ko'p rayonlarda, sayohat rayonlarida o'zimizningki ko'rgan zulmlarini anglatish bilan birga tashviqot tarqatish va butun musulmonlarning Sharq Turkistonda musulmonlarning huquqi uchun hech nima qilolmaganlik va ular uchun duo qilishni talab qilib, so'qoqlarda o'sha ishlarni qilyapmiz. Anvarjon, Ihson ismli bu ikki fidoilarimiz Ramazonning tunji kunidan boshlab İstanbuldagi Sultan Ahmad, Aminuni, Fatih, Ayib Sultan, Chamlija, Baxchilavlar qatorliq joylardagi jamilarning oldi yoki kishilar ko'p o'tadigan cho'ng maydon, ko'chalarda Xitoyga bo'lgan noroziligini yuqorqidagi usullar bilan davomlashtirmoqda. Vatan davosini qo'limizdan kelgan shaklda yashayotgan davlatlarimizdagi ommaga anglatish muhojiratdagi har bir Uyg'urning bosh tortib bo'lmaydigan majburiyati. Biz istansimiz nomidan bu 2 yoshga cho'nqur rahmatimizni bildiramiz. Norvegiya parlamentida Uyg'ur masalasi yana bir qatam o'ttirib qo'yildi. Mitt navn Gulnar og jeg uigur. 21 may Norvegiya parlamentining kundalik yig'inida Norvegiyadagi 9 partiya butun dunyodagi inson haqlari va diniy erkinlik to'g'risida maxsus munozara elib bordi. Xristian Xalq partiyasining oila va madaniyat ishlari mas'uli Yorin Lyusius xonim inson haqlari va diniy erkinlik to'g'risidagi dokladida Uyg'urlarning hozirgi vaziyati to'g'risida maxsus to'xtaldi. U dokladida Norvegiyada yashayotgan Gulnar xonimning parlamentga yozgan bir parcha xatini tafsiliy o'qib chiqqandan keyin Norvegiya hukumatining Xitoyda yuz berayotgan inson huquqlari dafsandichiligiga ko'z yummasligini, Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning ahvoliga sal qaramasligini ta'kidladi. Telefon ziyoratimizni qabul qilgan Gulnar xonim mundaq dedi. Bu yil 3-oyning 8-kuni Norvegiya parlamentida 8 mart Dunyo ayollar kuni munosabati bilan Ayollar siyosiy munbiri degan bir yig'in chaqirilgan. Shu yig'inda men o'zim ishlayotgan idoradan bir vakil, shuningdek Norvegiyada bir yashayotgan chet ellik musulmon ayol bo'lish salohiyatim bilan qatnashgan va 15 minutlik bir so'z so'zlagan. Yig'inning temasi ayollar huquqi va ijtimoiy kontrol edi, lekin Uyg'ur ayollarini tutqun qilib turib bizning ahvolimizni shu yerda tonishtirgan, Xitoydagi cheklama, kamsitish va bostirishni to'liq bayon qilgan. Keyin ziyofat jarayonida har qaysi partiyalardan kelgan vakillar va ayollar huquqi uchun ishlaydigan tashkilot va aktivlar bilan paranglashishlar jarayonida Uyg'urlar haqidagi savollarga javob berishga tirishdim. 21 may Norvegiya parlamentida o'tkazilgan diniy e'tiqod erkinligi temasidagi Norvegiya tashqi ishlar ministri qatnashgan bu yig'inda bizning ahvolimizni o'tirib qo'ygan siyosatchi ayolmiz shu 8 mart shu yig'inda bordi. Men tayyorlagan shu so'zning o'ziga nihoyat ta'sir qilganligini shu kuni aytgan. Shunga 21 may kuni shu so'zning beshidagi bir qismini Uyg'urlarning bir chin sarguzashtchisi sifatida o'qibdi. Ham bosh ministrga ochiq qilib diniy e'tiqod sabablik bostirishga uchrayotgan
Uyg'urlarga ait ko'ngil bo'lganligi o'z partiyasiga vakolatan va Norvegiyaning tashqi ishlar siyosatida Uyg'urlarning haq-huquqlari uchun Xitoyga qarata qanday bir tadbir elish haqida o'ylashayotganligi haqida aniq savol qo'ydi. Buningdan ait xursand bo'ldim, umidga to'ldim, kuch topdim. O'ylayman, hammamiz o'z imkoniyatlarimizdan foydalanib, o'zimiz yashayotgan yerlarda tirishib yerlik millatlarga va hukumatga ahvolimizni texmo cho'nqirlagan holda bildirsak, ahvolning qanchalik og'ir ekanligini anglatsak, buning cho'qim yaxshi natijalarini ko'ramiz. Rossiyada yaşayotgan Elshad fondining qurg'uvchilarining biri Anvar Abbasov apandim 5 ayning 17 kunidan 22 kunigacha Moskva shahrida Sharq Turkistonda begunoh o'lib ketgan shahidlarimizni yod etish nomida shu yerda yashayotgan musulmonlarga uda 5 kun 600 kishilikdan iftorlik berdi. Anvar Abbasov apandim O'rta Osiyoda yashayotgan vatanso'yar saxovatchi Uyg'ur tijoratchilarimizning biri bo'lib, yillardan beri Qirg'iziston, Rossiya qatorliq joylarda izchil cho'ng tipdagi xayriya saxovat faoliyatlarini o'tkazib, Sharq Turkistondagi xalqimizning hol-ahvolini shu yerdagi musulmonlar bilan o'rtoqlashib keldi. Anvar Abbasov apandim yana Qirg'izistonning Bishkek shahriga Mahmud Qashqar nomida masjid soldirgan bo'lib, uning har vaqt yetim yesir ağırıq salaq yaşanğanlarının yanında bo'lib, xayri saxovat ishlari elib beriyotganligidek ish izlari shu yerdagi xalqlar orasida eg'izdan eg'izga ko'chib so'zlanmoqda. 5 kunlik iftihar jarayonida Moskva cho'ng masjidining imomi Asqat Hazrat iftorga kelgan bo'lib, mehmonlarga Uyg'urlarning tarixi, madaniyati, urf-odatlari va Sharq Turkistonning hozirgi vaziyatini anglatdi. Hamda iftor ishtirokchilari bilan birlikda Sharq Turkistonda yashayotgan xalqimizning tinch amonligini tilab, shahidlarimizning ro'yiga atab duolarda bo'ldi. 17 may Yevropa Sharq Turkiston Ma'rif jamiyati Gollandiyaning o'tiriq shahrida iftorlik katta ziyofat berdi. Gollandiyaning Zayd shahriga joylashgan Yevropa Sharq Turkiston Ma'rif jamiyati 2017 yildan buyon Ramazon oylarida Gollandiyadagi Uyg'ur jamoati, turk diplomatlari, tashkilot rahbarlariga iftorlik dasturxon hozirlayotgan bo'lib, bu yil 3-qitimliq iftorlik hisoblandi. Bu qitimliq iftorlik ziyofatga Turkiyaning Amsterdamda turishliq bosh konsuli Engin Arakan, Dank partiyasidan Seljuqbek va vakillari, bosh elchi diniy mushaviri va ikki bo'lak milliy guruch boshqalari Oqtay Xo'ja bilan Mahmad Yaramish va har qaysi turk tashkilotlari, jamiyalari ayrim vakillarni qatnashtirdi. Ziyofatga ayol bo'lib 350 atrofida kishi qatnashdi. Turkiya diplomatlari va tashkilot rahbarlari Ma'rif jamiyati o'rinlashtirgan bu ziyofatga rahmatini bildirish bilan birga Sharq Turkiston davosiga imkoniyatning yor berishcha yordamda bo'lganligini bildirdi. Selam olsun ay yıldızlı gök bayrağı. İnançları uğruna Doğu Türkistan'daki şehitlerimize selam olsun. Ma'rif jamiyati raisi Abdurahman Qarimning aytishicha, mazkur iftorlik turk diplomatlari va tashkilot rahbarlariga Sharq Turkistondagi zulmni anglatish, ularning qo'llashini qo'lga keltirish, ularning Sharq Turkiston bilan vatandosh, qayrindosh, taqdirdosh ekanligini eslatishda ijobiy rol o'ynab kelayotganligini aytdi. Turkiya vakillari bu ziyofat har turli tashkilot va jamoatlarning Sharq Turkiston davosi uchun bir so'ringa kelalaydiganligining tipik misoldir deyishdi. 15 may Amerika prezidenti Donald Trump Amerika şirketlerining davlat xavfsizligiga tahdid shakllantirgan davlatlardan telefon, telegraf, uchur aloqa aslalarini elishni cheklaydigan prezidentlik qarornomasiga imzo qo'ydi. Aqsaray bayonotchisi Sarah Sanders e'lon qilgan bayonotda Donald Trumpning ilm-fan, uchur aloqa texnikalari va mulozimatlari bilan ta'minlash sistemasini qo'g'dash temiliq prezidentlik qarornomasiga imzo qo'yganligi bildirildi. Buningga asosan Trumpning qarori Amerika shirkatlarining davlat bexatarligiga tahdid shakllantiradigan davlatlardan telefon, telegraf, uchur aloqa aslahalarini elishni cheklaydi. Donald Trump Amerikaning telefon, telegraf, uchur aloqa to'rini qo'g'dash maqsadida davlatlik jiddiy holat e'lon qilgan bo'lib, uning tashlagan bu qadimidagi hujum nishonining garchi qarornomada ismi tilga ilinmagan bo'lsa-mu, Xitoy ekanligi bildirildi. Amerika mediyasi Xitoy bilan yaqin oylardan buyon ko'rilgan ishlar natijasida Xitoy uchur aloqa shirkati Huawei'ning Amerikadagi qilmishlariga aloqador Trump hukumatining bu xil qadamni tashlaganligini ilgari surdi.
Amerika matbuotlarının xabarlarida Trump hökumətinin buningdan keyingi Huawei şirkəti bilan tijorat qilgan Amerika şirkətləriga embargo qo'ya oladiganligi bildirildi. Bu xabar tarqalib uzun o'tmay Google şirkəti tunji bo'lib inkos qaytarib, dunyoning eng chong ikkinchi aqlli telefon ishlab chiqarish şirkəti bo'lgan Huawei bilan orasidagi hamkorlikni oxirlashtirganligini e'lon qildi. Google'ning bu qarori Xitoy ichidagi Huawei'ning savdosiga ancha cho'ng ta'sir ko'rsatmasimi, lekin chet eldagi Huawei mahsulotlarining sotilishiga cho'ng ta'sir ko'rsatdi ekan. Chunki Huawei'ning nurg'un iqtidorlari Xitoy ichida allburun cheklangan bo'lib, baribir Xitoyda u iqtidorlar ishlanmaydi ekan. Biroq chet elda Google'ning detal bozori va nurg'un Facebook, Twitter degandek detallari keng ishlatiladigan bo'lib, bu iqtidorlar ishlamasa Huawei mahsulotlarining bozori kasatlashadi ekan. 20-bay Xitoy tashqi ishlar bayonotchisi Geng Shuang Huawei'ga qartilgan Amerikaning bu cheklishining oldini oldigan tadbirga qarta saqlab ko'ringlar dedi. Google Huawei bilan savdo munosabatini to'xtatgandan keyin Amerikaning Intel, Qualcomm qatorliq shirkatlarmi Huawei bilan bo'lgan savdo hamkorligini to'xtatganligini e'lon qildi. Bularning keyindan Broadcom shirkati, Shelin shirkatimi Huawei bilan bo'lgan savdo hamkorligini to'xtatdi. Arqadilla axborotlarda Yaponiyaning Toshiba shirkatining qo'l ostidagilarga Huawei'ga mal setishni to'xtatishni uqtirish qilganlik xabari chiqdi. Buningdan boshqa yana Germaniyaning o'zak yasash shirkati Infineon texnikasini Huawei'ga berishni to'xtatganligini bildirdi. Savdo urushining Xitoyda Huawei'ga ta'sir ko'rsatib qolmasdan boshqa har tarafdan kuchli ta'sir ko'rsatganligi oshkorlanmoqda. Xitoyda shiddat bilan o'rlayotgan mal bahasi sababli Xitoy xalqining meva elib yeyolmaydigan kunlarning kelayotganligidan qattiq andisha qilayotganligining Xitoydagi munozara torlarida eng keng o'rin olganligini ko'rib olamiz. Uningdan boshqa Xitoy xalqi Xitoy iqtisodining vayron bo'lishidan qo'rqib, pullarni bankadan chiqarib olish uchun bankalar odam dengiziga aylangan. Xalq bankiga qo'ygan dollarni ololmayotganligiga oid videolarmi keng tarqaldi. Ammo Xitoy butun axborot vositalarida Amerikaning o'zi urushni keskinlashtirib, o'zi pushaymon qilib qiyin kunga qilayotganligini, Amerika shirkatlarining qattiq ziyon tortib, paycheklarining tushib ketganligini, Trumpning Xitoyga qarta muomalasining o'zgarib, muzokara qilayli deb yolvurish bosqichiga o'tgan bo'lsa-mu, biroq Xitoyning keskin bu savdo urushini oxirigacha qilamiz deb ifoda bildirganligini, Xitoyning iqtisodiy asosining kuchli bo'lib, bu urushni elib berishda qiynalmayotganligini keng tashviq qilmoqda. Hamda bu savdo urushini Amerika yo'lsizlik bilan boshladi deb tashviq qilib, o'zidagi mas'uliyatni butunlay Amerikaga ittirib, o'zlarining bo'zaq qilinganligini xalqqa bildirishga tirishib, xalq orasida Amerika o'chmanligini qo'zg'ab, xalqni Amerikaga taqobil turish ko'rishi elib berishga kuch kiritayotganligi axborot vositalarida ma'lum bo'lmoqda. Xitoy xalqi Xitoy hukumatining chaqiriqiga ovoz qo'shib, Amerika bayroqlarini ko'ydirib, noroziligini bildirgan videolar tarqalishga boshladi. Hürmetli televizor ko'rguvchilar, bugungi xabarlarimiz mushu yerda oxirlashdi. Ko'ngil qo'yib ko'rganingizga rahmat. Keyingi xabarlarimizda ko'rishaylik. Xayr xo'sh.